Assalomu alaykum. Men Safarbayeva Rozaxon, Urganch davlat universiteti pedagogika fakulteti talabasiman. Har bir xalqning o'z urf-odatlari, an'analari bo'lgani kabi, O'zbekiston xalqining ham o'ziga yarasha urf-odatlari, an'analari bor. Milliyligini o'zida barq etuvchi odatlari mavjud. Shu odatlardan, an'analardan, milliyligimizdan ilhom olgan holda bugun yozgan o'z ijodimga mansub she'rni e'tiboringizga havola qilaman. Milliy qadriyatlarni qadrlab do'stlar. Yosh avlod ongiga singdiring haridan. Tarbiyayu an'ana unda mujassam o'zligini anglagan bo'lmaydi hech kim. Milliy qadriyatlarda jo aylagan boqiylik avloddan avlodga yetib borgulik. Qadrlab, e'zozlab, intiling ko'kka, shukrona keltirib mustaqillikka.